Prezidentimizning 2021-2023 fevraldagi Buxoro viloyatining Peshku hamda G'ijduvon tumanlarida quvvati 300-500 megavat bo'lgan shamol elektr stansiyalarini qurishga doir investitsiya loyihalarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga muvofiq Saudiya Arabistoni qirolligining Akfa Power xorijiy kompaniyasi sarmoyasi asosida yirik mega loyiha amalga oshirilmoqda. Hozirga kelib dastlabki minorani o'rnatish ishlari boshlab yuborildi. Buxoro viloyat markazidan 250 km olisdamiz. Bu joyda aynan mana shu Jongeldi cho'l massivida ayni paytda Akfa Power kompaniyasi tomonidan yirik mega loyiha amalga oshirilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, mana dastlabki minora hozir asos qismi qurilayotgan bo'lsa, ushbu jarayonlar iyun oyi oxirida o'z nihoyasiga yetkaziladi va dastlabki minora o'z faoliyatini boshlaydi. Hozirda 50 metr uzunlikdagi parraklar qolaversa, mana 100 metr baland bo'ladigan ustunni tushirish va o'rnatish ishlari qizg'in davom etmoqda. Shamol elektr stansiyasi uchun ajratilgan Peshku tumanidagi 154, G'ijduvon tumanida esa 172 gektar yer maydonida mashtalarni o'rnatish, har bir tuman hududida 2 ta podstansiyani qurish, shuningdek, loyiha davomida umumiy uzunligi 291 km masofadagi 500 kilovatt kuchlanishga ega havo elektr uzatish liniyasini tortish bo'yicha ishlab chiqilgan loyihalarning dastlabki bosqichiga start berildi. Birinchi shamol tribunasi hozirda Jongeldi mahalla fuqarolar yig'inida o'rnatilayotgan bo'lib, bu joy ayni paytda yirik qurilish maydoniga aylangan. Umumiy qiymati 650 million AQSh dollariga teng bo'lgan shamol elektr stansiyasini loyihalashtirish va qurish ishlari xorijning eng yetakchi kompaniyalari mutaxassislari tomonidan amalga oshirilyapti. Biz bu yerda pudratchimiz. Qurilishni nazorat qilish va ularning loyihasiga mos kelishini muvofiqlashtirib boryapmiz. Ushbu 500 megavatt loyiha jami 79 ta shamol turbinasidan iborat bo'ladi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin bo'lgan holatni tasavvur qiling. Bu 6,5 megavatt quvvatga ega gigant mashinalar o'rnatiladi. Biz 3 yil davomida hududda kerakli tadqiqotlarni o'tkazdik. Chindan ham Jongeldi hamda Bash massivlari bizning loyihani amalga oshirish uchun juda ko'p shamol, juda ko'p potensiali mavjud. Shu bois bu hududda birgalikda yurtingiz uchun zarur bo'lgan katta miqdordagi elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Birgina misol, loyihamiz mamlakatda energiya ishlab chiqarishning 6%ni tashkil qiladi hamda milliy energiya tizimiga ulanadi. Ushbu loyiha Energy China kompaniyasi uchun juda katta yangilik bo'ldi deb ayta olaman. Loyihada qurilish bo'yicha direktor sifatida shuni aytishim mumkinki, bu biz bilgan shamol stansiyalari qurilishi bo'yicha eng kattasi. Shunga qaramay atrofimizga tajribali mutaxassislarni jamlab, xalqaro andozalar asosida ishni tashkillashtirishga harakat qilyapmiz. O'zbekistondagi ushbu yirik loyihaga o'tgan yilning 7-noyabr kunidan start berilgan edi. 300 ga yaqin ishchilar tomonidan katta ko'lamdagi ishni bajardik. Iyun oyida birinchi turbinamizni qurib bitkazamiz. Biz Akva Power bilan birga bor kuch g'ayratimizni sarflab, o'zimizga bildirilgan ishonchni oqlashni maqsad qilganmiz. Bu albatta Energy China'ning ham xalqaro qurilish maydonidagi nufuzini oshirishga xizmat qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, viloyatda energetika sanoatini rivojlantirish yo'nalishida 2 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya hisobidan bitta gaz porshinli elektr stansiyasi, 2 ta shamol va 1 ta fotoelektr stansiyasini qurib, 2026 yilga qadar ishga tushirish rejalashtirilgan. Saudiya Arabistoni qirolligining Akfa Power kompaniyasi tomonidan taqdim qilingan loyiha doirasida joriy yilning o'zida 200 million dollar xorijiy investitsiyalar o'zlashtiriladi. Ushbu stansiyalar to'la quvvatda ishga tushirilishi bilan yiliga 3.9 milliard kilovatt soat yoki viloyat ehtiyoji to'la qoplashga yetadigan elektr energiyasi ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yiladi. Loyiha qiymati qariyb 1.3 milliard AQSh dollariga teng va o'z ichiga 2 ta 500 megavatlik quvvatiga teng bo'lgan shamol elektr stansiyalari, ya'ni umumiy quvvati 1 gigavatga teng bo'lgan elektr stansiyalar qurilishi amalga oshiriladi. Amalga oshirilayotgan loyiha mamlakatimizdagi eng birinchi elektr stansiyalardan biri bo'ladi. Akva Power kompaniyasi loyihasi amalga oshirishda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 5001 va 5003 qaroriga asosan amalga oshirilyapti. Loyiha O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari kompaniyasi bilan uzoq muddatli, ya'ni 25 yillik shartnoma imzolangan. Bu shartnoma elektr energiyani milliy elektr tarmoqlariga sotish shartlari kelishib olingan. Moliyalashtirishda xalqaro moliya institutlari ko'magi ostida amalga oshirilyapti. Shu jumladan Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki va shunga o'xshash boshqa chet el moliya institutlari krediti asosida amalga oshirilyapti. Hozir boshlang'ich qurilish fazasida qurilish ishlari boshlab yuborilgan. Loyihani to'liq ekspluatatsiyasi, ya'ni ishga tushirilishi 25-yilning aprel oyida rejalashtirilgan. Loyiha yiliga 1 million 800 tonna CO2, ya'ni zararli gaz emissiyasini ishlab chiqarishni oldini oladi.
Loyihaning qurilish butlash ishlari Xitoyning energetika sohasida qurilish bo'yicha yetakchi kompaniyasi muhandislari tomonidan amalga oshirilmoqda. Jongeldi massivida qattiq va suyuq beton qorishmalari tayyorlash, metallarni payvandlash, minoralar poydevorini bitkazish ishlari belgilangan talab asosida bajarilyapti. Bizning kompaniyamiz qurilishning barcha yo'nalishlarini qamrab oladi. Yo'l qurilishi, yuklarni manziliga yetkazishdan tortib, murakkab montaj ishlarini ham bajarib kelyapmiz. Biz O'zbekistonga 2020-yilda kelib, bu yerdagi imkoniyatlarni to'la-to'kis o'rganib chiqqan edik. 2025-yilga kelib, barcha jarayonlarni to'liq nihoyasiga yetkazamiz. Avval ham nafaqat Xitoy, balki Yevropa mamlakatlarida ham bunday loyihalarni amalga oshirganmiz. O'zbekistondagi ishimiz esa hech mubolag'asiz eng yirik inshootimiz bo'ladi. We start to establish this battery plant. Ushbu yirik loyiha istiqboli uchun bizning xitoylik ayol mutaxassislar ham baholi qudrat harakat qilyapmiz. Asosan qurilishning sifat ko'rsatkichlarini tahlil qilib borish bizning zimmamizda. Tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkinki, jarayonlarda eng so'nggi andozalarga tayanib ish tutilmoqda. Barchamizning maqsadimiz belgilangan rejani muvaffaqiyatli yakunlash. Buning uchun bizda yetarli kuch, imkoniyat mavjud. Demak, shamol elektrostansiyasi dastlabki qadam sifatida yurtingiz energetika tizimida yangi bosqichni boshlab berishiga ishonaman. Buxoro va Navoiy hududlarida shamol resurslariga boy hudud deb tanilgan hudud yangi shamol elektrostansiyalarini yaratish uchun qulay joy deb e'tirof etilgan. Aniqroq hisoblash uchun obyektdagi shamol potensialini maxsus uskunalar yordamida tahlil qilish maqsadga muvofiqdir. Tahlil natijalari O'zbekistondagi shamol turbinalarini qancha miqdorda energiya ishlab chiqarish haqida to'liq ma'lumot beradi. Shunga ko'ra, ushbu texnik tahlillar yangi shamol stansiyalari qurish imkoniyatlari haqida ma'lumot beradi. Nega Buxoro viloyati tanlangan shamol elektrostansiyasini qurish uchun men bu narsani tushuntirib berishim mumkin. O'zbekiston Respublikasining markaziy hududi, ya'ni Buxoro va Navoiy hududlari shamol resurslariga boy hudud deb tan olingan. Loyihani amalga oshirishdan oldin 2 yil davomida hududda izlanish ishlari olib borilgan. Texnik izlanishlar natijasida shamol resurslarining yetarli bo'lganligi tasdiqlangan. Va shu asosda Aquapower kompaniyasi shamol elektrostansiyalarini barpo etishga qaror qilgan. Umuman olganda Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, shuningdek ko'plab moliya institutlarining katta qiziqishi, moddiy rag'batlantirish natijasida yurtimizda tabiat bergan imkoniyatlardan foydalanib katta miqdorda elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Bu o'z navbatida aholi va iqtisodiy tarmoqlarning energiyaga bo'lgan talabini qondirishga xizmat qiladi. We are talking about a huge machine with the blade with 84 meters blade. We can see the blade in the foundation later on. Bu yerda o'rnatiladigan ulkan mashinalar 84 metr uzunlikdagi pichoqli ko'rinishga ega bo'ladi. Hozirda dastlabki turbinani o'rnatishni boshladik. Poydevor qurish ishlari yakuniga yetgandan so'ng ulkan yuk ko'targichlar yordamida paraklarni ham o'rnatamiz. 100 metr balandlikdagi shamol generatori, bahaybat minora vujudga keladi. Aquapower bu ishni amalga oshirish uchun o'z atrofiga dunyoning juda ko'p kompaniyalari, tajribali mutaxassislarini jamlagan. Misr, Turkiya, Rossiya, Belarusiya, Xitoy mutaxassislarining bu qurilmasi kelgusida barcha hayratlanadigan hamda havas qiladigan katta maydondagi ulkan machtali shaharchaga aylanadi. Eng asosiysi bu yurtingizda uzoq yillar energiyaga bo'lgan talabni qondirishga munosib ulush bo'lib qo'shiladi. Loyihaning foydasi O'zbekiston Respublikasi uchun juda katta. Loyihada mahalliy ishchi kuchi va bandlikka ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Loyihada 1000ga yaqin ishchi kuchi jalb qilinadi. Ishchi kuchi chet el va mahalliy kadrlardan iborat bo'ladi. Eksploatatsiya davrida yuzlab mahalliy ishchi kuchlari ish bilan ta'minlanadi. Bu o'z-o'zi bilan O'zbekistonga shamol elektroenergetika sanoatini rivojlantiradi. Bu respublikamiz uchun yangi sanoat hisoblanadi. Shamol elektroenergiyasi kamida 25-30 yil davomida ish ko'rsatadi. Dunyo tajribasida shamol elektr stansiyalari 30-35 yil bemalol ishlab berishni isbotlagan. Agar to'g'ri texnik xizmat ko'rsatilgan taqdirda shamol elektrostansiyalari ko'p yillik eksploatatsiya hayotiga ega bo'ladi. Dastlabki qadamning muvaffaqiyatli bo'lishi albatta keyingi qadamlarning shiddatiga zamin yaratadi. Xalqaro hamjamiyatning e'tibori, ishonchi, bank moliya muassasalari va yetakchi kompaniyalarning ko'magi natijasida bunyod bo'ladigan yirik loyiha kelgusida bu yo'nalishdagi ishlarni yuqori bosqichga ko'tarishning ham mustahkam asosi bo'lishiga shubha yo'q.